Uyghur sotining ahamiyati. Mustaqil Uyghur sotining Xitoyning Uyghurlar ustidan ilib berayotgan irqiy qirg'inchilikni tekshirishni maqsad qilgan tunji qitimliq soti 4-iyundan 7-iyungacha 4 kun Londonda davom qilgan. Uyghur sotining tunji qitimliq isbot anglash yig'inida Qaysar guvachilarning bergan kuchlik isbotlari har xil tillardagi xalqaroliq axborot vositalarida bosh battdan o'rin olgan hamda Bu qitimqi mustaqil ammaviy sotda 30dan ortiq guvachi va mutaxassislar yozma va og'zaki shaklda guvohlik bergan. Buningga qarta Xitoyning davlatlik axborot kanallari Uyg'ur sotining bu qitimliq isbot anglash yig'iniga bo'libmi naq maydonda guvohlik bergan guvachilar va mutaxassislarga qaratgan hujumlarni to'xtatmagan. Xitoy doirlari 9-iyun maxsus axborot e'lon qilish yig'ini ichib, Uyg'ur sotining isbot anglash yig'inini bir maydon teatr degan bo'lsa, Xitoyning lager sistemasi ustidan guvohlik bergan guvachilarni artistlar deb haqorat qilgan. Amaliyotda Uyg'ur soti Xitoy hukumatini mo Londondagi isbot anglash yig'iniga qatnashib, o'zini axlashqa, o'zini qo'g'daydigan har qanday dalil isbotlar bo'lsa, Naq maydonda ko'rsatishga da'vat qilganligi ma'lum. Halbuki Xitoy tarafdan hech qanday bir javob kelmagan. Aksincha Xitoy hukumatı asossiz holda bu sotni qaralab, mazkur sotda guvohlik berguvchilarning urug' tuqqanlarini majburiy so'zlatib, ularning guvohliklarini yolg'onga chiqarishga tirishgan, hatto ularning shaxsiyatiga hujum qilgan. Aradan 20 kundak vaqt o'tibla 28-iyun Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Kengashining 47-chi qitimliq yig'inida Xitoyning Janvadagi BDT organida turishliq doimiy vakili Jang Duan Amerika va boshqa g'arb davlatlari sodir qilgan barliq irqiy qirg'inchilik jinoyatini tekshirishni talab qilgan. Navbatda Uyg'urlar qarta irqiy qirg'inchilik ilib beryotdi deb ayblangan Xitoyning qarshicha Bu xil tekshirish g'arbning jazoga tortilishiga kafolatlik qilarmish. Shundoqli irqiy qirg'inchilikning dunyodagi irqchilik va kamsitish omillarini yiltizidan qo'mirib tashlarmish. Bu yig'inda jangdan xalqaro jamiyat tarafidan jazoga tortilmagan, hatto kishilarning diqqatini tortmagan irqiy qirg'inchilikning bir qancha misolini ko'rsatib o'tgan. Masalan, Amerika qurilgandan keyingi 100 yilga yaqin vaqt ichida indianlarni keng ko'lamda o'ldirish, Kanadada bo'lsa, yerli xalqni qirg'in qilish, 3200 balini o'lgichi qiyin qistoqqa elish degandek. Yuqorqi xabarlardan sirt yaqinda xabar 18 to'ri qilchimu rahim qilmaslik Shi Jinpingning Xinjiangdagi Uyg'ur qirg'inchiligini kengaytishdiki 6 qurolli sarlavilik bir parcha maqola e'lon qilingan. Maqolada Xitoy hukumatining Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligini ijro qilishdagi 6 qurolli tunishtirilgan bo'lib, ular tuvandikcha. Birinchi, vatanimizga teximi ko'p Xitoy ko'chmanlarini ko'chirish. Ikkinchi, Xitoylarni vatanimizdagi asosliq ishchi xizmatchiga aylantirish. 3-chi islom dinini xitoychilashtirish 4-chi uyg'urlarning nuposining ko'payishini kontrol qilish 5-chi uyg'urlarni jazo lagerlariga solash 6-chi uyg'urlarni qul ishchilarga aylantirish bulardan ko'rilish tas emaski xitoylar sharq turkistonda uyg'urlarning izini butunlay o'chirib tashlash uchun harakat qilyapti necha ay burunqi alyaski yig'ini bilan Necha kun burunqi BDT kishilik huquq kengashi yig'inida Xitoyning Amerika va G'arb ellariga qilchi g'udiqmasdan sizlar degan irqiy qirg'inchilik jinoyatini dastlabda sizlar o'zinglar oshirib qilgan biz faqat sizlar qilganini qildik degan uchurni ochiq oshkori berish darajasiga yetgan Sharq Turkistonda Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi avjiga chiqqan yillarda Amerika Merkizi axborot idorasining boshlig'i bo'lgan Amerika Davlat Ishlari Katibi Mayk Pompeo Apendi 2021 yil 19 yanvar kuni, ya'ni eng oxirgi vazifa kunida Uyg'ur xalqi uchun mangu unutilmas bir bayonotni e'lon qilib,
Қытайның Шәрқ Түркістанды жүргізіп атқан жинаятларының сәвиясының қандақторы ғәріптіке таратқыла еллардым бері тәкрарлап келіп атқан нұқыл дене зұлым, мүлі зиян кәшілік, әрқи кәмістіш, мәдіниет қырғыншылықы сәвиясты еліп беріліп атқан жинаятла болмастын, бәлкі бір бүтін мүлләтке қартылып атқан ғайет зор әрқи қырғыншылық сәвиясыдеке инсаниетке қаршы иғыр жинаят икәнлігіні ілгір сүрді. Мәзкур баянат вәтінімізді яшаватқан ұйғыр халқы үшін тарихи хошаллыққа айланды. Мәзкур тарихи баянат нәтижесі де бұ елінің алдыңғы 20-дегі 155 күн ішчеділа Шымали Америка вә Еуропадегі демократик дөләтләнің парламентлері бәс-бәсті ортақ баянат илан қылышып, Қытайның Шәрқ Түркістандегі халқымызге қарта садыр қылыватқан түрлік жинаятларыны ерқи қырғынчылық деп итрап қылды. Gerçi tunji qitimliq Uyghur sotida ba'zi tajribasizliklar, kamchiliklar ko'rilgan bo'lsa-mu, biroq bu sotning alohida va aplik sharoitda Uyghurlarning o'zlari tomonidan dunyodagi eng nufuzli shahar Londonda xalqaro sahnaga oshkora elib chiqilishi muhojiratdagi Uyghurlar uchun tarixiy ahamiyatga ega. Shundoqli bu sot simvollik qurilish nuqtasi bo'lib qoladi. Chunki o'tgan asrning oxirgi minutlari, ya'ni sobiq Sovet Ittifoqi va uning Sharqiy Yevropadagi inisi Yugoslaviya parchalangandan keyin Balqon yarim orlidagi Bosniyada yuz bergan bir qancha qitimliq irqiy qirg'inchilikda bosh rol olgan va pilallagan uch qanxor jallat xalqaro sud orqali jazolanib, insoniyatning irqiy qirg'inchilik jinoyatini hisobsiz tashlab qo'ymaydiganligini bildirib, har qaysi qit'alardagi diktator va harbiy mustabid kuchlarga ogohlantirish bergan edi. Balqondagi uch jallatmu ilgir keyin bo'lib tegishli jazoga uchirgan edi. Gerçi ularning qo'lida qirg'in qilingan boshna xalqini tirildirish mumkin bo'lmagan bo'lsa-mu, biroq ularning oqqan qonlari bekor ketmadi. 1992 yilidan 2008 yil 17 fevralgacha bo'lgan 16 yil ichida Serbiya tarafidan 100 yildan oshiq mustamlaka qilingan Bosniya va Kosovo xalqi oxiri to'liq va uzil-kesil mustaqillikka erishdi. Balqondagi uch jallat deb atalgan Milošević, Miladić va Kardevishlar 1991 yildan 1998 yillargacha Balqon yarim orlida irqiy qirg'inchilik qilgan qanxo'rlar bo'lib, ilgir keyin hammasi xalqaro jinoiy ishlar sudi tomonidan jazolandi. Birinchi Slofodan Milošević, Balqondagi uch qanxo'rning eng cho'ngi Milošević 1941 yili 20 avgust tug'ilgan. 1989 yildan 1997 yilgacha Serbiya raisi. 1997 yildan 1999 yilgacha Yugoslaviya rahbari bo'lgan. NATO qismlari 1999 yili martda Donglik Kosovo urushini qo'zg'ab, Serbiyaga keng ko'lamda hujum qilib, Belgradni 78 kun bombardimon qilgandan keyin 2000 yili 24 sentabr istifo berishga majbur bo'lgan. 2001 yili 31 mart Serbiya taraf uni qo'lga olib, xalqaro jinoiy ishlar sudiga topshirib bergan. U 5 yil arz qilib axtarolmay o'lim jazosi berilishdan ilgari 2006 yili 11 mart Lahaydagi zindonda o'zini o'ltirib olgan. 2-chi Ratko Miladić, Balqon jallati Miladić Karadishning xanjiri bo'lib 1942 yili tug'ilgan. Tito davrida ofitser bo'lgan. 1991 yili 9-chi diviziyaga bosh bo'lib Krodiyaliklarni qirg'an. 1992 yili 2-chi armiyaga bosh bo'lib boshnaqlarga qarta irqiy qirg'inchilik olib borgan. 1995 yildan boshlab Miladić bir dilni yoshirib olgan. 2011 yili uni tutib berganlarga berildigan suyuncha 20 million dollarga chiqib, shu yil mayda Belgradda tutilgan. 2017 yili sot uningga muddatsiz qamoq jazosi bergan. 3-chi Radovan Karadich
1945-жылы 19-июн азыркы Картаг Жумуриятыда туулган. 1992-жылдан 1996-жылгыча Сербия армиясы баш маршалы болуп, баш команданы Ратко Миладишни 180 000 серб аскери менен Балкандын Бошнак, Кродиялыклар катарлык Сабык Югославиядан айрылып чыккан Балкан дөөлөтлөрдө эркий кыргынчылык кылышкы буйруган. 1995-жылы Серб Ренки районунда 10 000га жакын бошнакны БДТ хавпсизлик кысымдарынын көз алдыда кырып ташлаган. Андан кийин жашырынып жүрүп 2008-жылы 19-июлда колго түшкөн. 2009-жылдан башлап удан нече кытым сотлунуп, ахыры 2016-жылы 24 марттыки ахыркы сотта 40 жылдык камак жазасы берилген. Бирок бу мэлун нааразылык билдирип, адалет талап кылган. 2019-жылы 14 март пайшамба сот унунга адалеттик кесим чыгарып, асылдыки 40 жылдык жазаны муддатсыз камак жазасыга өзгерткен. Uyghur xalqımı yakın kelgüsüde Xi Jinping, Chen Chuanguo, Zhu Hailun qatarlıq jallatlarını sotqa tartıp darğa asıdı. London'da içilgan Uyghur soti bunun birinci qadımı.